Tut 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 tut. Hammaga salom, do'stlar. Men adim Kompot. Yangi videomga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun sizlar bilan albatta yana kim keldi, do'stlar? Yana kim keldi? Namuncha video olishimga xalaq beraveradi odamlar yoki qishloqlar. O, salom, qishloqlar. Nimaga xalaq beraverasanlar menga video olishga? Salom, Kompot, band emasmi degan? Yo'q, band emasman. Просто video oldim, hamma xalaq beryapti. Man jahlim chiqyapti. Ha, Kompot, shunaqa degan, просто sendan ruxsatnoma so'ramoqchi edim-da. Ruxsatnoma? Nimaga ruxsat so'raysan? Gapir bo'lmasam. Xullas, mana uyni yonida kichkinagina uycha qursam bo'ladimi? Nima kichkinagina uycha? Mana shu yerda qurmoqchimisan? Ha, mana turgan joyida qurmoqchiman. Kompot, o'shanda ruxsatnoma so'rayotgandim. Hammadan so'rayapman ruxsat. Ha, bo'lmasa mana bu yoqqa kichkina uy qurmoqchimisan? Ha, kichkinagina chiroyli uy qurmoqchiman. Shu qursam bo'ladimi deb hamma qishloqlardan so'rab chiqdim o'sha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, mayli, quravergin, faqat uyimdan sal uzoqroq bo'lsin, xo'p? Ha, bo'ldi, bo'ldi, Kompot, bo'lmasa rahmat senga ruxsat berganing uchun. Ha, bo'ldi, ruxsat berdim, quravergin. Oh, ana bo'ldi. Endi videoni boshlasam bo'ladi, do'stlar. Xullas, bugun sizlar bilan Minecraft o'ynaymiz. Minecraft ichida Minecraft o'ynamoqchimiz. Mana уже men noutbukimga yozib oldim. Xullas, hammasini sizlar bilan bugun ko'rib chiqamiz. Давай boshlaymiz. Yaxshi, yaxshi. Hamma qishloqlar, hamma ruxsat berdi. Kompot ham ruxsat berdi. Bo'lmasa uy qurishni boshlaymiz. Mana shu qazib, qurib ketaveramiz. Oh, ana bo'ldi, do'stlar, mazza qilib o'ynadik. Sizlarga yoqdimi Minecraft ichida Minecraft o'ynaganimiz, lekin menga yoqdi. Cho'tta o'tirib boshim aylanib ketdi. Ko'chaga chiqib kelmoqchiman. Ob-havo qanaqa ekan o'zi, toza havoda mazza qilib nafas olmoqchiman. O, уже qurib bo'ldingmi? Nam kichkina ruxsat so'rashing ham shart emas edi. Ha, Kompot, qurib oldim. Zo'r chiqibdi kichkinagina. O'y, lekin baland. Nima qilganing bu? Nima bu? Qishloqqa tushunmadim. Nima bu? Kim senga buni ruxsat berdi? Voy, bu namuncha bu вообще baland. Qanaqa bu uy? Ne, qishloqqa? Kim senga buni ruxsat beruvdi bunaqa uy qurishga? Kichkina uy quraman degding-ku axir. Obbo, do'stlar, shunaqa ham bo'ladi. Men ruxsat berdim. Mana buni qaranglar, kichkina uy quraman deb, eng гигантский, вообще eng uzun, baland uy qurib tashlabdi-yu. Qishloqqa, kim senga bunaqa ruxsat berdi? Siz ruxsat berdinglar. Biz ruxsat berdik bunaqa uy qurishga, qishloqqa? Bunaqa вообще baland uy qurishga biz ruxsat bermadik-ku axir. Kichkina uy quraman degding. Ha, mana kichkina Kompot, kirib ko'rgin ichiga, ну, просто bo'yi baland bo'lishi mumkin, lekin o'zi kichkina, ichiga kirib ko'rgin, Kompot. Voh, qishloqqa, nimaga senga ruxsat berdim bunaqa uy qurishga? Man kichkinagina bitta qavatli bunaqa uy qurasan desam, qancha qavatli uy qurib tashlaganingni qaragan. Kompot, o'zing ruxsat berdinglar-ku endi. Zo'r uy chiqdi-ku, зато ichiga kirib ko'rgin, juda ham kerakli narsalar bor. Mazza qilib sarang yashasang bo'ladi u yerda. Mayli, bu nima bu endi? Ha, Kompot, просто o'tiradigan joy. Bu birinchi qavat, hali ikkinchi, uchinchi qavatlarga chiqib ko'rgin, undan ham zo'r. Xo'p, bo'lmasa chiqib ko'ramiz, qishloqqa. Nima o? Ey, cho'chib ketdim. O'zimdan o'zim cho'chib ketdim, oyna ekan axir. Kompot, qarang, kulgililigimmi? San kulgili emassan, bu yerda sani qurgan bu binoying qurgili cho'nsanmi? Shunaqa ham гигантский bino qurasan, bu yerda nima u endi? Ha, Kompot, просто bu yerda dam oladigan joy. San ham dam olsang bo'ladi, mazza qilib qolsang ham bo'ladi. Ha, yo, uy, mana buni qaranglar, man balkon ham yo'q deyapman. Mayli, qarang, keyingi qavatga ham chiqib ko'ramiz. Nima bu? Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Voy, olish esdan chiqibdi. Kompot, esingdan chiqazgin deylik, xo'p. Mayli, mayli, qishloqqa, esimdan chiqazdim. Mayli, bo'ldi, eslamayman buni. Ketdi, keyingi qavatlarga ko'rib chiqaylik bo'lmasam. Nima bu? Vanna ko'ryapman, kir moshina ko'ryapman, hojatxona. Ha, Kompot, bu yerda vanna, hojatxona, o'sha kir yuvish mashinasi, hammasi shu yerda turadi. Ha, yaxshi, nima bu, seyfmi? Qanaqa ekan paroli endi buni? Nima, seyf bormi bu yerda? Ha, hojatxonada Yerda kompot, seyf bor, ichida qog'ozlar bor tualetni. Nima, tualetning qog'ozlar bor? San bir-birmi? Paroli 1 2 3 mi? Tualetli qog'oz shu yerdami? Qishloqqa hojatxonani qog'ozi. Ha, kompot. И 1 2 3 вообще eski parolku, boshqa parol qo'yib qo'ygan. Ha, kompot bo'ldi, boshqa parol qo'yib qo'yaman. А то bunaqa qog'ozni olib ezib yuborishdi qishloqlar. Tushunarli, bu yerda hech qanaqa balkon ham yo'q, oddiygina tushunarli, oddiygina xona bu yerda. Vau, mana endi нормальный xona keldi. Nima endi, oshxonam bu? Ha, kompot, bu yerda oshxona, hamma narsani pishirsa bo'ladi. Xohlagan narsani pishirsang bo'ladi bu yerda, sanab pishirsang bo'ladi. Sochuvlar, hamma narsalar bor ekan, judayam yaxshi. Mana undan ham zo'r xona. Ha, kompot, bu yerda o'yin uchun xona. Bu yerda san videolarni ham olsang bo'ladi. Xohlasang. O, rahmat sanga, житель, videolarni olsam judayam zo'r bo'lardi o'ynab. И bu yerda noutbukim что-то qotyapti уже. Yaxshi, yaxshi, judayam zo'r. Obbo, yana bu yerda oddiy narsa. Qani, ketdik keyingi xonaga. Nima bu? Bu kompot, bu, iltimos, bu batutga turmagin, boshingni uraverasan faqat, xo'p? Nima qilyapsan, qishloqqa batutda sakrab? E, bo'ldi, bu yerda sakravermagin, hozir boshingdan g'urra chiqadi. Keyingi xonaga ketdik, lyukka ochamiz. И vuy, mana qaranglar, voy, chiroyli ekan bu yerda. И mana ko'chadan hamma narsa ko'rinyapti. Kompot, tomda undan ham zo'roq narsa bor, tepaga chiqqan. Mayli, mayli, tepaga chiqib ko'raman, nima bor ekan. Vau, rostdan ham undan zo'rligini qaragan. Kompot, axir zo'r-ku, senga yoqyaptimi? Ну, yoqyapti manga, lekin boshqa qishloqlar ko'rib qolsa yomon bo'ladi. San boshqa qishloqlarni ham so'ragansan, to'g'rimi? Kichkinagina uy qursam, ruxsat berasizlarmi kichkina uy qurishga degansan, to'g'rimi? Agar buni ko'rib qolsa, nima deysan sanga? Ну, to'g'ri, kompot, kichkinagina uy qurishga ruxsat berishuvdi. Bo'ldi, kichkina-ku axir. Ну, to'g'ri, to'g'ri, mayli, qishloqqa. E, kompot, san baland xonalarni qiziqasan, u baland uylarda yashang ekanlar, to'g'rimi? Ну, to'g'ri. E, kompot, xohlasang shu xonani sanga berib yuboraman. Mana shu yashab turasan, xohlasang, yashaysan mazza qilib. Shunaqa degan, житель, mana shu yashasam bo'ladi menda. Ha, xohlasang, kompot. Nima deykin bu qishloqqa? Manga aytyaptiki, mana shu yerda yashab tursang, mana shu xonangiz aniki bo'ladi deyapti. Nima deykin? Ну, mayli, qishloqqa, bo'ldi, bu maniki. A, bu xona nima ekan? E, kompot, kompot, hojatxonaman. Ну, bosh bu xonaga boshqa kirmagan. Bo'ldi, tushunarli, qishloqqa, bo'ldi, mayli, mana shu yerda yashab turaman. Lekin bu yerda remonting qanaqadir g'alati ekan, qanaqadir oddiy. Mani uyimda ham xuddi shunaqa remont endi, o'rgimchak to'rilar qanaqadir, kir, qanaqadir ta'mirlash kerak bu yerda. Ha, kompot, bemalol o'zing ta'mirlavergin. Bu xona endi saniki deb tabriklayman. Bo'ldi, bo'ldi, qishloq, hozir hamma narsani olib kelaman, do'stlar, sizlar bilan ta'mirlaymiz bu uyga. Mana buni qaranglar, boshqa qishloqlar ko'rsa buni bizni peshisi kerak. Mana buni qaranglar, so'ragandan kichkina uyni ruxsat so'ragan. Kichkina uy qursam bo'ladi deb hamma, do'stlar, зато u mani uyim, manga ruxsat berdi uy maniki bo'lishi uchun. Mana, do'stlar, olib kelyapman hamma narsani. Bo'lmasa qurishni boshlaymiz, mana bu sandiqlarni hammasini olib tashlaymiz. Birinchi bo'lib nima qilishni bildim man. Anu xonani yopib qo'yishim kerak, o'rgimchak to'rini ham sindirishim kerak. Mana bu xonani yopib qo'yishim kerak. Xo'p, давай, kitoblar bilan yopib qo'yaman. Mana bo'ldi, kitoblar o'qiyman. И kitoblarning yoniga juda ham zo'r tushadigan narsa bu albatta кровать. И mana bunaqa mazza qilib кровать da uxlayman-da charchaganimdan keyin. Juda ham zo'r tushdi bu yoqqa. Ana bo'ldi. Keyingi qo'yadigan narsalarim bu sandiqlar. Kompyuter rangi skinni qaraylik. Skinim bilan bir xil mani sandiqlarim. Zantaga qo'ysa bo'lardi-yu, lekin zantaga boshqa narsa topilar qo'yishga. Xo'p, bo'lmasam bu yoqqa men oshxona qo'ymoqchiman. To'g'ri, bu binoda oshxona bor, bu uyda, kichkinagina uyda oshxona bor, lekin, do'stlar, tushib chiqaveramanmi? Ham kichkina o'tda oshxona, o'zimga zo'rg'a oshxona qilib qo'yaman. Mazza qilib narsalar pishiraman. Albatta, раковина qo'yish kerak, qo'llar yuvish uchun. И bu yoqqa холодильник, микроволновка bor ekan. Холодильник qayerga qo'ysammikin, a? Ну, mana shundoq yoniga qo'yib qo'yaman. Ana bo'ldi, bo'ldi, muammo yo'q. Ey, микроволновка ni bu yoqqa qo'yib qo'yaman. Joyi qaranglar, joy egallash kerak, joy egallashni o'rganish kerak. И bu yoqqa dam olish uchun joy qo'yib qo'yaman. Ну, dam olish uchun joyi zo'r emas, oddiy divan и televizor qo'yib qo'yaman. Hazillashdim. Mana qo'yib qo'ya qoling холодильник ka. Ana bo'ldi. Do'stlar, men o'tirib televizor ko'rib o'tiraman. Bu yerda oshxona, narigi tomonda uxlaydigan, dam oladigan joy. Hammasi tayyor bo'ldi. Чётки bo'ldi. Menga yoqdi, lekin o'zim ta'minlaganim. Oh, xayr tong, qishloq. Nima? Nima bu? Kim buni qildi axir? Kim buni qildi? Tushunmadim. Nima bo'ldi bu yerda? Axir qishloqqa mandan kichkina uy quraman deganku. Hozir unga ko'rsatib qo'yaman de. O'sha qishloq ishini qurgan, o'sha qishloq qurgan mani aldagan. Bekor ruxsat berib mana. Hozir raketam bo'laman de. Bu narsa bizani qishloqda bo'lishi kerak emas o'zi. Mana. Oppa, ana bo'ldi. Tushunmadim, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Kim nima bo'ldi? Ne bu yerda hozir tushib ketadi-yu mani uyim. Kim mani uyimni buzdi? Kim qildi buni, ha? Obbo, qanaqa bu yerdan chiqib ketaman endi? Sakrashim kerak u yerdan. Obbo, mana bu xonani ochaychi, mana bu xonaga. Ey, Kompot, kirmagin mani uyimga. Ha, uzr, qishloqqa qanaqa boraman bo'lmasam, mayli, sakrab o'tishimga to'g'ri kelar ekan bu yerdan. Oppa, ana sekin-sekin kim qildi buni? Kim mani uyimni buzdi? Uf, obbo, do'stlar, bo'ldi. O'zim uyim nimaga yoqmayapti menga? Nimaga o'zim uy yoqmayapti? Bir xil quvvatdagi. O'zim uyimda tinch yashayverganim yaxshi. Rostdan ham ketdim men bu binodan. Bu binoni o'zi buzib yuborish kerak ekan. Mayli do'stlar, nimaga ruxsat berdim bu qishloqqa uy qurishga o'zi? Bo'pti, bo'lmasam sizlar bilan xayrlashish vaqti keldi. Ну, zo'r uy qurdi, lekin menga yoqdi. Hammani o'ylabdi, baribir de like bosish, obuna chiqmasa, hammaga xayr, sog' bo'linglar, bolalar.